Salam aleyküm. Həmmənizə. Bizə yenə şu sanatoriya təşrif buyurduk. Xarazm vilayəti Ürgen Çaxırından Samarkanddəki Murad Akilov sanatoriyasına, sıxatgahına. Birə gəlişimizdən maksat şu ayaqlarımız ağrıydı, bellərimiz ağrıydı, kollarımız, paliatrit, biz qılıb kəllərimiz ağrıydı. Şöyədə şifa izləb gəldik. Lekin şu gəlimizə 5 gün oldu, Xudayğa şükür, həmmə ağırlıqla getdi. Vanna alatımız, innə, fizioterapiyası var, ki vannası var, en mühümü birinci suyu. Mənə aşqazanda yegən nəsələməm sinməsədi, 5 gündə uji yaxşı nəticələrə erişdim. Şəraitləri cüdə yaxşı, həmmə nəsələ vaxtında qılınadım. Massajıya, vannası, ignoterapiyası, fizioterapiyası, vibrasiyası, iş qılıb məmnunmam. Həmmə izni şu sanatoriyaya gəlib dəm ağışlarınıza, özləyin sağlıqlarınızı qaytadan tikləşlərinizi soruyman. Cüdə məmnunman. Bu sanatoriyanı açıb qoyan həmmə mamuriyyətgə, həmmə ailə əzalərgə, bizə həmməmiz namızdan, Xarazm Oblast Vilayət Ürgen Çaxırda ailəmiz namıdan minnətdarçılıq bildirəmiz. Həmməmiz ailəmiz bilən gəldik mənə, 3 apa singil gəldik. Yəni mənə oğullarımı, tağalarımı, köylərimi alıb gəlmək istəyirəm. Cüdəyəm məmnunam. 10 ildən bir an gələməm bu yerə. Kəttə rəhmət bu məmuriyyətə. Aleyküm, hürmətli Uzbekistan əhli, mənə bugün biz Nurbulaq sanatoriyasında, Murad Akilov sanatoriyasında dəm alayıbmız. Mən bu yerdəki bərçə şifakarlardan xüsusən mən minnətdar mən. Mənə mənə Afganistanda hizmət qıqan mən. Növbətsiz hizmət kursat deyəbdi. Mənə 5 gün bolayıbdi dəm alayıbkənim gə. Xüsusən mən. Mənə şu yerdəki bərçə şifakarlarga və hizmət qılayıbkən singillarimizga hammasiga sog'lik omonlik tilayman har biringizni mana shu sanatoriyaga kelib dam olib ketishlaringizni so'rab qolaman. Assalomu alaykum, hurmatli qadrdon birodarlar. Mana biz Nurbuloq shifoxonasiga kelib, mana bugun dam olish uchun sihat salomatlikni joyiga qo'yish uchun kelgandik. Bu yerdagi xizmatkorlar juda shirin shuhallik bilan hurmatimizni joyiga qo'yib kutib oldi. Mana bu yerdan hozir mana parafin nimasini olib, lishenasini olib, bu apalarni hammalari bir juda ham chiroyli bizga xizmat ko'rsatib, bu yerga kelsalar hamma dardlarga Alloh taolo o'zi shifo berayotgan joy ekan. Sizlarga tavsiya qilamiz, Nurbuloqni shifobaxsh madan suvlaridan, parafinlaridan, mana lishenlaridan bir bahramand bo'lib tanlaringa sog'-salomat bilan Alloh hammalaringa nasib qilsin. Bizga shulardan juda minnatdor bo'ldik, boshliqlardan ham, xizmatkorlardan ham, hammasi mana ustalovga ishlaydigan xizmatkorlardan ham barcha joy-joyiga qo'yib xizmatimizni qilyapti. Hammasidan bizga minnatdor bizga. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, shu yerga kelib dam olib, sihatlaringizni joy-joyiga qo'yib kelishni hamma-hammaga nasib aylasin. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Assalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ali ashabi ajmain. Pokiya parvardigor mana shularni yaratib qo'ygan yigitlarga rahmat. Shunaqa madan suvlarni topib qancha-qancha kishilar kelib bahramand bo'lib ketyapti. Hamma shu yerga kelganlardan so'raganimizga hamma bir-biridan xursand. Endi biz ham keldik mana shu bugun. Mani yoshimni ko'rib, u navbatsiz qilib bergan. Bu hurmat hamma joyga bilavermaydi. Qayerga borsam kirishganman o'zgandan. Avvalo sizga tun deb o'tkiryapti. Rahmat. Tavsiya qilamizki, agar
kerakli odamlar bo'lsa, hech qo'rqmasdan kelib davolanib ketsa, yomonligini ko'rmay ketadi, davolanib ketadi. Rahmat sizga ham, rasmchiga ham, shu yerda xizmatkorlariga ham, hammasiga ham, boshliqlariga ham rahmat aytamiz. Assalomu alaykum. Biz mana shu Murod Ochilovni sanatoriyasiga Xorazmdan keldik. Har yil kelamiz. Sharoitlari yaxshi, doktorlari ham yaxshi. Shu hamma lichenialar bor. Suv bor, vibratsiya bor, tok bor. Grijalarga bel cho'zishlari bor, samolyotlari bor. Tasmalari bor. Sandallari bor, hamma sharoitlari yaxshi. Do'stlar, mahalladoshlar, ota-onalar, keksa bobolarimiz, buvilarimiz, aka-ukalar. Mana bugun bugungi kunda biz o'z sihatgohimizni yaxshi qilish maqsadida, sog'lig'imizga e'tibor berish maqsadida Robot tumanidagi Nurbuloq shaharchasida joylashgan Murod Ochilov nomidagi sanatoriyada dam olyapmiz. Mana bu sanatoriya bizga juda ham yoqdi. Bu yerda barcha tibbiyot xodimlari o'z ishini mas'uliyat bilan bajaryaptilar. Yaxshi xushmuomalada bo'lyaptilar hammalari, yaxshi. Olayotgan mana shu muolajalarimiz o'z o'rnida. Mana qanday holatga kelgan bo'lsak, mana 7-8 kundan beri mana ancha o'zgarishlarga ega bo'ldik. Fursatdan foydalanib men barcha mana shu dam oluvchilar nomidan, oilam nomidan, o'zim va boshqalar nomidan mana shu yerda faoliyat yuritayotgan barcha xodimlarga minnatdorchilik bildiraman. Ishlari bundan keyin ham yaxshi rivojlanib borsin. Mana shunday faoliyat yuritishda tolmasin. Ijod qilishda, ishlashda hech qachon nima desam, charchamasin deyman-da. Mana xonalar juda ham shinam, yorug', hamma shart-sharoitlar yetarli. Mana barcha xonalarga kirsangiz, hozir tasavvur qila olmaysiz bu narsani-da shart-sharoitda. Mana shu joyini tashkil etgan kishilar, xodimlar o'z ishiga mas'uliyat tarzda mana shu dam olayotgan barcha onaxon, otaxonlarni xizmatdalar. Shu boisdan ham biz bu kishilarga yana bir bora minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu sharoitlarni yaxshilashda bular hech qachon tolmasin, charchamasin. Yurt qariga xizmat qilayotgan ekan, o'zlari ham farzandlariga rahbarlik qilsin, bosh bo'lsin. Hamisha elimiz, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mana shu izgi ishlarimiz hech qachon to'xtamasin. Xalq ishiga, xalq koriga yaraydigan ajoyib farzandlar tarbiyalab, barchamiz mana shu joydan chiroyli bir muolajalar bilan sihatgohlarda dam olib o'tiribmizmi? Sog' salomatligimizni yaxshilagan, yaxshilash borasida uylarimizga yetib olaylik. Men yana bir bora shu narsani aytib o'tmoqchimanki, barcha dam oluvchilar, istagida bo'lgan kishilar mana shu nimani ko'rib, mana shu sihatgohga kelishlarini, shu yerda muolaja olib, dam olib ketishlarini istayman. Shu bilan birgalikda har kuni kechki tomonda dam oluvchilar uchun konsertlar tashkil etilgan, ajoyib musiqalar ostida barcha o'z kayfiyatlarini ko'targan holatda mana shu yerda dam olib o'tiribdilar. Suv juda ham yaxshi, suv sirop bo'lsa, hamisha xalqimiz mana shunday chiroyli ishlarni qilishga harakat qiladi. Mana shu ishlarni qilishda
hormay tolmay mehnat qilayotgan barcha xodimlarga yana bir bora rahmatlar aytib qolamiz. Yurtkoriga yarashdan ishlashdan hech qachon tolmasinlar. Assalomu alaykum. Biz Urgut shahridan keldik dam olishga, Nurota shahriga, Nurobodga. Sanatoriya zo'r, sharoitlar yaxshi. Do'stim bilan dam olyapmiz. Hozir sport zaldamiz. Xudoga shukr, hammasi zo'r. Bekzodjonga rahmat. Ha, bizlarni har narsa bilan tanishtirib, muolajalar yaxshi bo'lyapti. Rahmat. Biz Xorazm viloyati Shovot tumani Do'stlik jamoat xo'jaligida dam olishga opa-singillar kelganmiz. Biz Samarqandning Murod Achilov klinikasiga kelganmiz. Bu klinikada bizga hamma sharoitlar yaratilgan. Dam olish xonalari yaxshi, massaj, to'q, vibratsiya, parafin, hamma sharoitlari bor. Hammasi nega javob e'tiborga javob beradigan holda biz yaxshi dam olayapmiz. Bundan biz xursandmiz. Shifobaxsh suvlari hammasi joy-joyida. O'shanga biz hammani bu yerga taklif qilib qolamiz. Bu yerdagi ishchi xizmatchilarga kattadan katta minnatdorchiligimizni bildiramiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bizlar Murod Ochilov sanatoriyasida dam olayapmiz. Sharoitlar yaxshi. Ovqatlar qoniqarli, lichinalar yaxshi, suvlar, massaj, nimalar, parafinlar, fizioterapiyalar juda ham yaxshi. Kelganimizga 5 kun bo'ldi, natijalar juda ham yaxshi bo'lyapti. Bizlar xizmat ko'rsatish ham yaxshi, tozaliklari, ovqatlarni shirin qilyapti, oshpazlarga katta rahmat. Qanaqa lichinalar bor? Massaj olyapmiz, parafin olyapmiz, vannaga tushyapmiz suvga. Elektr massajlari bor. Hammaga tavsiya qilaman. Kelib dam olib ketishlaringizni tavsiya qilaman, juda ham yaxshi. Yana bir avvaldan